Sağlıqni saqlash vazirligi 2021 yilda o'tkazilgan so'rovnomaga ko'ra 13 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan maktab o'quvchilarining 1.7% nos chekishi aniqlangan. Shundan 2.3% o'g'il bolalar, 0.9% esa qizlar ulushiga to'g'ri kelyapti. Eng achinarlisi nos chekish oqibatida og'iz bo'shlig'i saratoni kasalligiga chalinish holatlari ko'payapti. Muxbirimiz shu haqda so'z yuritadi. Ben hazır burumuzda yatken bemorlarının 6-7% kelip çıkışını o'rganganda şu nos çekip, nos akıbatta şunaqa ağız boşluğu saratonu kelip çıkan kasallar var. Yani min afsus ki bunların orasında yaşlayan var. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya ve radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi bosh ve bo'yin o'smalar bo'limi mutaxassislari bugungi kunda aholi orasida og'iz bo'shlig'i, ya'ni til osti va til saratoni kasalligi ko'payib ketayotganidan tashvishlanmoqda. Sababi shu hozir hammaga ma'lum respublikamizda keng tarqalgan nosni iste'mol qilish. Uni taylayotgan joylarni biz ko'rganmiz, eshitganmiz, juda antisanitar holatda taylanadi. Yomon tarafi nosi tarkibida ohak bor. Odamlar shuni til tegiz solinganda shu til raki kelib chiqadi. Bu eng bizni ko'p ishlaydigan Qashqadaryoda ayniqsa. Biz tasvirga olish uchun nos savdosi bilan shug'ullanayotganlar yoniga borganimizda ular bizni ko'riboq e'tiroz bildira boshladi. Kimdir nimaga hamma nosga yopishib olgan desa, boshqasi sizlar ham nosni yomonlashga keldinglarmi dedi. Bir ayol mening buvim bir umr nos chekkan, 100 yil yashadi. Hozir men ham nos chekaman deb maqtandi. Qizlar orasida ham nos chekuvchilar uchrashi bu afsuslanarli holat. O'rta Osiyo davlatlari o'rtasida nos chekuvchilar soni bo'yicha O'zbekiston birinchi o'rinda turadi. Nosvoyning tarkibidagi nikotin moddasi qonga so'rilib, odamda eyforiya chaqiradi. O'z navbatida bu modda odamni kundalik hayotidagi modda almashinuvlarda ishtirok etib, odamda avval jismoniy, keyinchalik ruhiy qaramlik, kuchli ruhiy qaramlik chaqiradi. Nos sotishga mo'ljallangan kichikgina bu maydonchadagi sotuvchilar xuddi kelishib olganday deyarli hammasi onkolog doktorlarning o'zlari ham bizdan nos olib chekishadi-yu, yana rakka sababchi bo'lyapti deb jar soladi deya ulardan xafa ham bo'lishdi. Sotuvchi bir opa hatto lapsha degan kasallik bor. U faqat nos bilangina davolanadi degan gapini biz ham o'zimizcha sotavermaymiz. Nos haqida kitoblar bor, biz ham o'qiymiz deb go'yoki ilmiy tasdiqlab qo'yganday bo'ldi. Nos foyni tarkibida nikotindan tashqari minglab qo'shimcha moddalar bor. Ana shu qo'shimcha moddalarni qonga so'rilishi natijasida umumiy ta'sirlar kelib chiqadi. Boya aytib o'tgan so'ndirilmagan ohakni shilliq qavatlarga ta'sir qilish natijasida mahalliy ta'sirlar kelib chiqadi. Mahalliy ta'sirlariga og'iz bo'shlig'ida kuzatiladigan turli xil gingivit, stomatit kasalliklari, so'lak bezlarining og'izlarini yopilishi, tishlarning emalini yemirilishi kabi zararli ta'sirlar natijasida odamning og'zidan ko'lansa hid kela boshlaydi. Va bu ta'sirni uzoq vaqt ta'sir qilish natijasida odamda og'iz bo'shlig'i, xalqum, qizil o'ngach, me'da saratonining chiqishiga sabab bo'ladi. Shu o'rinda deputat Qizilgul Qosimova ayni damda 1000 yillik tarixga ega nosni cheklash emas, balki uni tartibga solish davri kelganini, bu borada alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi bilan hamkorlikda ishlar olib borilayotganini ta'kidladi. Biz qonunda shu paytgacha tartibga solinmagan nosni tartibga solishni belgiladik. Nos albatta tarkibida tamaki mahsuloti bo'lganligi uchun qonunni o'sha 4-moddasida tamaki mahsulotlari degan moddada nosni shuni tarkibiga kiritdik. Demak, nos tamaki mahsulotlari tarkibiga kirar ekan, tamaki mahsulotlarga bo'lgan talablarning hammasi nosga ham qo'yiladigan bo'ldi. Maqsadimiz 2030-yilga borib tamakisiz hayotga o'tishimiz kerak. Mutaxassislar aytishicha nosning tayyorlanish jarayoni talabga umuman javob bermaydi. Unga qo'shilayotgan moddalar sog'liq uchun o'ta zararli. Fuqarolar nosning oqibatlarini tushunishni istamayapti. Nos savdosi bilan shug'ullanayotgan yurtdoshlarimiz esa uning hech qanday zarari yo'q deya ishontirishga harakat qilmoqda. O'zlarining gaplari va tasvirlarini yozib olishimizni xohlashmadi. Biz albatta ularning huquqlarini hurmat qilamiz. Maqsadimiz nosni ko'r-ko'rona yomonlash yoki buning ortidan non yotganlarning tirikchiligiga xalaqit berish emas, balki fuqarolarga bu boradagi mutaxassis fikrini xolisona yetkazishdir. Maqsuda Shirinboyeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.